Ana hurmatli dostlar, mən sizlərə vada bergandım. Prəmoy efirdi qılaman, hazır syomka jarayonu. Kəkraz mana syomka jarayonu bolyapti sizlər. Kutmagan narsani hozir mən sizlərə göstərməyəm. Nima deyə oylaysınızlar? Kim mani yonimda hozir? Kim mani yonimda? Mana sizlarga va'da beruvdim. Hozir yana bir marta qaytaraman. Yana sizlarga va'da beruvdim. Syomka jarayonini hozir ko'rsataman deb mana syomka jarayonida bizlar syomka bo'lyapti. Ertaga xudo xolasa serial chiqadi. Nima deb o'ylaysizlar? Kim mani yonimda? Daron! Ya, Ergash Sayfulloni izlab. Ergash tog'on obrazida mana shu kamiz qalandar bilan birgalikda mana Sancho mana Sancho. Assalomu alaykum hammaga. Barcha-barchaga hammaga salom deyaptilar. Assalomu alaykum. Serialni ko'rishda davom etinglar o'g'lim. Hurmatli muxlislarimiz, eng zo'rlari mana ertaga chiqadi, xudo xolasa mana Sancho bilan bolalar bilan hammamiz yig'ilib, mana sizlar uchun menga bitta. Sizlar uchun mana shunaqangi seriallarni olib sizlar uchun seriallarni olib ertaga e'tiborlaringizga havola qilamiz. Xalq mazza qilsin. Xalq mazza qilsin. Bir mazza qilinglar. Bizaga charchamanglar. Samolatim uchyapti ana. Ertaga, hurmatli do'stlar, Sayfulloni izlab seriali ertaga chiqadi. Ko'p so'rayapsizlar. Ertaga xudo xolasa yakshanba kuni soat 20:00 da chiqadi. Bir ikkita syomkalarimiz bor. Assalomu alaykum, men assalomu alaykum, men bu Xorazmlik. Oo, assalomu alaykum Xorazmga ham salom. Ertaga Sayfulloni izlab chiqadi. Bugun nasib bo'lsa xudo xolasa soddagina yaznam serialni efir yuzini ko'radi. Mazza qilib, miriqib, ha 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 qilib, qilib tomosha qilinglar. Ko'proq rol bersin sizga. Rolimiz kam emas, xudoga shukr. Bir emas, 3ta serialda. 3ta serialda bizlar. Hammasini tomosha qilinglar, mazza qilasizlar. Hammasi har xil obrazda. Hammasi har xil obrazda. Yana bir marta hozirgina promo efirimizga qo'shilgan assalomu alaykum hurmatli muxlislarga deymiz. Mana sizlarga va'da bergandim, soddagina yaznam serialda Sayfulloni izlab serialda syomka jarayonlarini ko'rsating, ko'rsating dedinglar. Mana ko'rsatyapman sizlarga. Syomka jarayonlarimiz olyapmiz, hozir davom ettiramiz. Lirik chekinish perekor qilyapmiz. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Abeddan keyin davom ettiramiz. Mana Sancho kamiz serialimizning yana bitta qahramoni. Murod aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ikkinchisini kutyapman. Kutinglar, nasib bo'lsa efir yuzini ko'rasiz sizlar uchun. Mana ijodiy jamoa, mana ijodiy jamoa. Salom beringlar, salom beringlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Buni nima deb atmaydi qilay? Oh, bular. Olim disko Instagramda deb atmaydi qilaylar buni. Mana serial qahramoni o'zlari. Qalandar muxlislarga biror nima deyor. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ertaga yakshanba kuni. Yakshanba kuni 20:00 da Sayfulloni izlab 23-chi qism. Kutib qolinglar. Kutamiz, kutamiz. Mana ko'rganlaringizda mana bolalar bilan ijodda, perekurda o'tiribmiz. Nima chiqmay qo'ydi? O'rtada 2 hafta chiqadi, nasib bo'lsa chiqadi. Buxorodan salom muxlislaringiz, farangiz, buxorolik muxlislarga alangalik salom. Buxorolik muxlislarga. Sizlar kuzatishda davom etinglar, like bosinglar, qarsilar, podpiskani bosinglar. Biz chiqarib yuboramiz. Kommentariya yozinglar. Sovuqmi sizlarda ham? Bizda ham sovuq. Mana shu sovuq bo'lishiga qaramasdan biz ana shu sizlarni bir ko'ngillaringizni olay deb. Premo efirlarda sizlar bilan jonli muloqot qilib o'tiribmiz. Berkulcha. Umid, yaxshimisan Umid? Sog'liging yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Vujubang qilib ana klasslarni bosinglar. Qarsilatinglar, tamom. O! O, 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 olim diska. Hayyo bilan shakarlar. Olim tog'o bitta fermenni. Mana fermennidan hozir bo'ldi. Zulpi, mana Zulpini kim so'ragandi? Mana Zulpi. Mana Zulpini kim so'ragandi? Mana Zulpi. Zulpi hozir oh, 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 oh. 23-chi tomosha. Sartarosh qo'shig'ini zo'raytiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Kaminaning nomlari Ohmul Ali, Jon Ali, qo'llari gul ishlari o'zlari tillo Ali. Tejon.
Satçaları tılladan, kim nemayı tılladan, bayramı, bayramı. Ağramı canı. İndi gülen kürste hem sılagı. Sartoroş kuşuva. Hurmatlı muhlisler, kürişte devam etiyle. Ana kürişte devam etiyle, nasıl bu seyir tege. Yakşamba günü saat 20.00'da çıkadı. Tomoşa kılıyla, mazza kılıp kürüyle. Güç bang kılıp bosuyla klaslanı. Fırt kılıp şu kürüyle şu. Uzırgınca kürüyle çıkı ala o. Yobana şakal bilir. Sılaga yakşın arsa bu üzerinde üçüncü harak. Ana, ana, ana. Zor bölüşü için az dostlar iki hafta. Assalamu aleyküm. İrgeç Togo'ga. Zor bölüşü için az dostlar. Bize oylamız bu sayfırlarını zılap kuramız. Yobana Yobana vurut! Oğlum to Anor Çantay, ana şu Anor Çantay ya. Zataran kılıp. Anor Çantay. Anor Çantay. İndi gülen tırrıpkı kılıyamız Anor Çantay'a gayla. Aylo. Ana, aittim ki sileye. Bana muhlisle maslaki yalgın yapırmıyor. Doğrusu da, dan geldi. Yalgın yapırmıyım maslaki. Bana aittim, primoyu kılaman dedim mi bana kıldım bana. Bana. Selamun aleyküm, amma gel. Şimdi... Xorazmga ham olinglar bitta nasib planlarimiz bor. Xorazmga ham boramiz, Samarqandga ham boramiz. Hamma joyga boramiz. Nasib bo'lsa konsert ham qo'yamiz, Xudo xolasa. Mana mana Ergash bilan, Qalandar bilan, Qalandar Rajabov, Murod Rajabov, Zulfiqor Musoqov paylar. Zulfiqor Norti. Toshkentga ham kelinglar. Boramiz nasib. Boramiz. Shoh qandoq zo'ra, Navbahorda bizlar. Jahongir Mirzo, assalomu alaykum, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Siyomka qanday bo'lyapti? Siyomka zo'r bo'lyapti. O'sha gap, o'sha gap, o'sha gap haqiqatan ham. Ertaga 20.00 da sayfullarni izlab 20.00 ga bu. Sayfullarni shoshinchasi. Hozir masalaga yana bir ikkita bachalarni ko'rsataman hozir. Hozir to'xtab turinglar. Ana endi juda ham katta joyda siyomka bo'lyapti. Davron, ebe, Davron deb. Dona! Hozir men sizlarga. Yazna seriali qachon chiqadi? Yazna seriali bugun chiqadi, Xudo xolasa. Mana hurmatli do'stlar, mana hech kim tanimagan mashhur bola, men sizlarga tanishtiraman. Sayfullarni izlab serialida qolaversa soddagina yozdam serialda o'zi mana operatorlik qilib o'zi montaj qiladigan mana yaxshi ukamdan Davronjon. Davronjonga ham katta rahmat aytib qo'yamiz. Salomat bo'lsin, sog' bo'lsin. Mana shunaqangi seriallarni olib sizlarning ko'ngillaringizni olib yuraversin. Uyalmang endi. Normal kadrlar olsin. Mana ana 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 promoy mana va'da beruvdim sizlarga. Promoy, promoy, promoy. Ana, ana. Ana, promoy. Olim tog'amiz promoy efir qilyapti. Promoyda mana promoyda. Mana. Gapiringlar mana muxlislaringizga ana. Ertaga chiqadi serial aytinglar. Bo'lsa ertaga 20.00 da kutib qolasizlar. Luqmon mana dabba. Olma dermisan? Turra. Olma dersan. Mana eng mana ko'p kutilgan bola bola. Assalomu alaykum. Dmitriy, Dmitriy, govori по-русски, все знают. Здравствуйте, как вы? Да. Всё хорошо у вас? Да. Я даже это русский забыл, блин. Ertaga chiqadi. Xullas kalom hamma-hammaga omad, rahmat. Oshmandan Xudo xolasa nasib. Aka Zulf, Zulf akani eng oxi olaman shogirdlikka. Oldim, olim tog'a. Oo. Olim deysizki qanday zo'r. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Davom etamiz, davom etamiz, davom etamiz. Luqmon, Luqmon eshak qani? Eshak qani? Lutfi. Eshak ham sherda. Aka bola olmaysizlarmi syomkaga? Bola oldik o'tgan safar syomkaga.
O bosingni kelmadinglar, olim tog'a bosing zo'r, rahmat. Salomat bo'linglar. Buxoroga kelinglar. Nasib Buxoroga ham, Samarqandga ham, Xorazmga ham boramiz. Salom aka, qanaysizlar? Yaxshimisizlar? UFC chiqmadimi? Nasib, nasib ertaga chiqadi. İlim beramiz, ilim beramiz, obizatel ilim beramiz. Hamma-hammaga kattakon rahmat. Salom, salom, salom. Luqmon, Luqmon mana, Luqmon. Ko'pchilik Luqmonga ana Qur'on so'rayapti mana. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Salomlashmi? Luqmon o'zing ham janobing bormi sana? Luqmon TV. Luqmon TV ana uning. Ayt. Luqmon TV'ga podpiska tashlanglar, obuna bo'linglar. Olim bo'lsin. Yuva kadrlarni ko'rasizlar. Nasib, qachon kelasizlar? Nasib boramiz, xudo xolisa. Qayergadir borish kerak ekan. Boramiz nasib bo'lsa. Qayergadir. Qayergadir borish kerak ekan. Boramiz, xudo xolisa nasib bo'lsa boramiz. Так, Anor chantayiga o'tib Zulfar ana mana o'zi o'tirib, как раз mana Anor chantayida o'tiribdi mana. O'zi qani edi, o'zi nimani